Ўзбекистон Олий ва ўрта махсус таълим вазирлиги мамлакат олийгоҳларида тўлов-контракт асосида ўқишнинг янги нархларини тасдиқлади. Энди юриспруденция, халқаро муносабатлар, халқаро иқтисодиёт мутахассисликлари Ўзбекистонда энг қиммат соҳага айланди. Уларда ўқиш учун 1 йиллик бакалавриат учун 4 800 000 сом, магистратура учун эса 5 250 000 сом тўланади. Энг арзони педагогик юнолишдаги таълим бўлиб, mazkur soha bo'yicha to'lov-kontrakt asosida o'qishga qabul qilingan talaba bakalavriat uchun 3 million 300 ming so'm, magistratura uchun esa 3 million 580 ming so'm to'lash kerak bo'ladi. Bu avvalgi narxdan 10% balanddir. O'zbekiston Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligi rasmiylari o'qish narxlari oshishi sabablarini hozircha izohlamadilar. O'zbekistonda o'qish narxlari oshishiga qaramay, bu yil mamlakat tarixida rekord sonda qariyb 500,000 abituriyent talabalikka da'vogarlik qilmoqda. O'zbekiston oliy o'quv yurtlari 2012-2013 o'quv yilida 56 ming nafar abituriyentni qabul qiladi. Ana bu yil qabul reja tasdiqlangan qaror bilan PP1751 qarori 7 maydagi umumiy soni 2012-2013 yilga 56,607 kishi. Shuning ichida, demak, grantlar bo'yicha 19,340 to'lov kontrakt bo'yicha 37,267 deydi O'zbekiston Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligining o'zini tanishtirmagan rasmiylardan biri. Toshkentlik Gulruh bu yil talaba bo'lishlikka da'vogarlik qilayotgan minglab abituriyentlardan biri. Shu kelgusi hayotimda mana o'qish hamma ham kerak, oliy ma'lumotli bo'lish. Oldin mana shunga maqsad qo'ydim. Hozirgi paytda ham bilim, ham pul bo'lmasa O'zbekistonda qiyinroq menimcha institutga kirish. Oliy ta'lim O'zbekistonda eng korrupsiyalashgan sohalardan biri hisoblanadi. Mamlakatda sovet davridan meros qolgan pul bilan o'qishga kirish mustaqillik davrida yana chuqur ildiz otdi. Bu yil qizini o'qishga kiritishga shaylanayotgan xorazmlik Komiljon aka gapiradi. Hech savollarni juda qiynatib qo'ydilar. Hech bir bola kiritilmaydi. Sen bola grantga kiritilmaydi. Bisanni aytilgan maktab programmasidan ham ancha qiyinat qo'yibdilar. И darish bo'lishiga kirish uchun. O'zbekiston oliy o'quv yurtlariga kirishga, o'qishga kirishning qanchaga tushishini maxsus o'rgangan ekspert ishchi guruhiga ko'ra, eng qimmat o'quv yurtlari Toshkent yuridik instituti va Jahon iqtisodi va diplomatiya universiteti bo'lib, ularga kirish abituriyentga 40 ming dollarga tushishi mumkin. Eng arzoni esa jurnalistika va xorijiy tillar fakultetlari, ammo ular uchun ham kamida 5 ming dollar kerak bo'ladi. Bu yoshlar shu hammasini orzusi o'qishda o'qish. Orzuda oliy dargohda o'qish. Lekin bu dargohni bitirgan so'ng baribir ish topish masalasi qiyin bo'libdi. Ha, men o'zim o'rtog'imning ikkita o'g'li yuridikini bitirib ish topolmayapti. Ish bor debdi prokuraturada. 50 ming dollar so'rabdilar. Ishga kirish uchun. Mana shunaqa. Otam o'ylantirib turibdi, men ham o'ylantirib turibdi. Biz yoshlarga ish jalb qilish yo'q. Yoshlar ishsiz yuribdi. Tem bo'lib o'qishni bitirganlar. Studentlar haqida umuman gaplamasam bo'ladi. Restoran, kafe qolmadi studentlar assistentchilik qilib yurmagan. Lekin nimaga bu kontraktni oshirayaptimi, hayronman. Nima bu oylikda shunaqa oshib ketganmi, bilmayman. Men hayronman. Deydi Komiljon aka. So'nggi 2 oy ichida O'zbekistonda bir qator institut o'qituvchisi poraxo'rlikda qo'lga tushdi. May oyida Guliston davlat universitetining 2 nafar o'qituvchisi abituriyentlardan pora olayotgan mahal ushlangan. O'tgan oy Toshkent davlat yuridik institutini uzoq vaqt davomida boshqargan professor Mirza Yusuf Rustamboyev rektorlik lavozimidan bo'shatildi. Rustamboyevning ham qabul jarayonidagi korrupsiya uchun ishdan ketgani taxmin qilinmoqda.